2026-yil 1-apreldan boshlab O'zbekistonda benzin va metan uchun naqd pul to'lash to'liq bekor qilinishi rejalashtirilmoqda. Endilikda oyoq qishlardagi yoqilg'i quyish, elektromobillarni quvvatlash, shuningdek elektr, gaz va suv xizmatlari uchun hisob-kitob faqat bank kartalari va elektron to'lovlar orqali amalga oshiriladi. To'lovni naqd pul orqali qilish to'liq taqiqlanadi. Rasmiylarga ko'ra, bu o'zgarish aholi va yo'lovchilar uchun zamonaviy to'lov tizimini rivojlantirish hamda moliyaviy operatsiyalarni shaffof va xavfsiz qilish maqsadida kiritilmoqda. Hukumat buni qulaylik deb atayotgan bo'lsa-da, aslida bu qaror zamirida bir qancha xavotirli maqsadlar yotibdi. Birinchi navbatda, bu to'liq moliyaviy nazorat. Naqd pulsiz hisob-kitob davlatga har bir fuqaroning qayerga va qancha pul sarflayotganini kuzatib borish imkonini beradi. Bu kelajakda aholi daromadlari va xarajatlarini majburiy deklaratsiya qilish, yashirin iqtisodiyot bahonasida har bir tiyinni soliqqa tortish uchun foydavordir. Ikkinchidan, bu qaror bank tizimini sun'iy ravishda boyitishga xizmat qiladi. Endilikda millionlab haydovchilar va iste'molchilarning puli naqd ko'rinishda emas, balki banklarga aylanadi. Har bir tranzaksiyadan banklar komissiya oladi. Bu esa oddiy xalq cho'ntagidan banklar hisobiga qo'shimcha mablag' oqib o'tishi demakdir. Bu esa odamlarni faqat bank kartalari va sudxo'rlik muassasalari bilan ishlashga majburlash bo'lib, ularning imkonini cheklashdir. Albatta, bu hayratlanarli holat emas, chunki kapitalizmda manfaat birinchi o'rinda turadi. Shuning uchun bunday tuzumda odamlarga qulaylik deyilayotgan narsa ortida ham manfaat yotadi. Aslida odamlarni bunday ishlarga majburlash aslo joiz emas. Zotan to'lovlarni naqd pulsiz amalga oshiradimi yo naqd pul bilanmi, buni odamlar xohishiga qo'yib berishi lozim. Davlatning o'z muammolarini odamlarni qiynash va majburlash hisobiga yechishga urinish faqat zulm va zo'ravonlik kuchayishiga olib keladi xolos. Islomda esa davlatning vazifasi fuqarolarga qiyinchilik tug'dirish emas, balki ularning hayotini yengillashtirishdir. Alloh taolo shunday deydi: Alloh sizlarga yengillikni istaydi, sizlarga og'ir bo'lishini istamaydi.